Assalomu alaykum, Brand Name kanaliga xush kelibsiz. Bugungi darsimiz 44-darsga yetib keldik. Savollar tuzishni o'rganamiz. Oldingi darslarimizda esingizda bo'lsa, savol yasash uchun o'sha qaysi zamonda tuzilganligiga qarab undagi to be bo'ladimi yoki do yordamchi fe'li bo'ladimi, present perfect zamonlar bo'ladimi? Shulardan shularga mos ravishda savollar shaklini yasar edik. Endi hozir buni bir qancha turlarini ko'rib chiqamiz va xudo xohlasa savol berish shaklimizni nima deydi? Mukammal darajaga olib chiqishga harakat qilamiz. Is it to be bilan savollar. Have you sizda bormi? Do they ular bajaradilarmi yoki boshqa? Questions 1, ya'ni savollar tuzishning birinchi qismi. Positive, you are eating, siz yeyapsiz, you are eating, siz yeyapsiz. Savol shaklida bu yerdagi are, ya'ni to be fe'li oldinga chiqadi. Mana are you eating, siz yeyapsizmi, are you eating. Bu yerda bir hech qanday bir so'z olib qo'shganimiz yo'q, bir nima deydi, o'ta strukturasi ham o'zgargani yo'q. Shunchaki to be ni oldinga olib o'tdik, bo'ldi. O'sha olmos yoki fe'llar o'z holida turibdi. Are you eating? Siz yeyapsizmi? What are you eating? Nima yeyapsiz? In questions, the first verb is are, have is before the subject. Savollarda asosiy fe'l, ya'ni is, are, have nima deydi? Subjectdan oldin keladi, olmosdan oldin keladi, egadan oldin keladi. Pozitiv, darak gaplarni savol shakliga o'zgartiramiz. I am late. Men kech qoldim. Endi savol berayotganda am I late? Men kech qoldimmi? Shu narsaga ham e'tibor berishimiz kerak. Savol berayotganda ohangimizni savolga mos ravishda o'zgartirishimiz kerak. O'zbek tilida ham shunday bo'ladi-yu, men keldim desa, siz keldingizmi? Yoki u qildimi? Ohang o'zgaryaptimi? Qaysi til bo'lsa ham ohangda albatta o'zgarish bo'lishi kerak. Darak gap bo'ladimi, inkor gap bo'ladimi yoki savol gap bo'ladimi? O'zimizni his-hayajonmi yoki hissiyotlar bilan ifodalashimiz kerak. Oddiy gap bilan am I late? Unda tushmaydi, kech qolmadingizmi? Tushmaydi, kech qolmadingizmi? Qandaydir bir ohang bir qo'shishimiz kerak. That seat is free. Bu o'rindiq bo'sh. Is that seat free? Bu o'rindiq bo'shmi? She was angry. Uning jahli chiqqan edi. Why was she angry? Nima uchun jahli chiqqan edi? David has gone. David ketib bo'ldi. Where has David gone? David qayerga ketdi? You have got a car. Sizda mashina bor. Have you got a car? Sizda mashina bormi? They will be here soon. Ular tez orada shu yerda bo'lishadi. When will they be here? Ular qachon bu yerda bo'lishadi? Paula can swim. Paula suza oladi. Can Paula swim? Paula suza oladimi? E'tibor beramiz. Am, is. Hozirgi zamondagi to be fe'llarda savollar ham shunday am, is holatda qatnashyapti. She was angry. O'tgan zamonda was, savolda ham was, double h questionlarda ham alohida bir ko'rib chiqamiz. Have yoki has bilan berilganda savol ham has, have bilan berilyapti. Will bilan berilganda ham savolda will qo'llanilyapti.
darak yaptı, kim kullanılsa, kim kullanıl yaptı. Remember, eslab qolamiz, the subject is after the first verb. Almost asosiy fe'ldan so'ng keyin keladi. Where has David gone? Where has David gone? David qayerga ketgan? Are those people waiting for something? Are those people waiting for something? Anavi odamlar biror bir narsani kutishyaptimi? When was the telephone invented? When was the telephone invented? Telefon qachon kashf qilingan? Do, does, did. Do umumiy holatda qo'llaniladi, does uchinchi shaxs birlikda he, she, it uchun qo'llaniladi, ya'ni u almoshlar bilan qo'llaniladi. Present simple questions. Hozirgi oddiy zamon savol shakli. Do I work? Men ishlaymanmi? Do we live? Biz yashaymizmi? Do they go? Ular boradilarmi? Uchinchi shaxs birlikda is yoki yes qo'yiladi. Do da olma ikkinchi gapimiz oxiri unli harf bilan tugagani uchun yes qo'yiladi. Does he work? U ishlaydimi? Does she live? U yashaydimi? Does he go? U boradimi? Shunday holatda qo'llaniladi. Endi past simple questions o'tgan zamon savol shakli. Did, do noto'g'ri fe'l hisoblanadi va o'tgan zamon shakli did ga o'zgaradi. Did I work? Men ishlaganmanmi? Did they live? Ular yashaganmi? Did he go? U borganmi? E'tibor beradigan tomonimiz 3-chi shaxs birlikda present simple questionda es qo'shilayotgan edi, ya'ni does ga o'zgarayotgan edi. O'tgan zamonda hech qanday o'zgarish qo'shilmaydi. Na do ga, na fe'l ga qo'shiladi. Hech qanday qo'shimcha qo'ymaymiz. Hamma almoshlar uchun bir xilda qo'llaniladi. Did he go? U borganmi? Did she live? U yashaganmi? Positive question. Darak gap, savol gap. They work hard. They work hard. U qattiq ishlaydi. E'tibor bersanglar, bu yerda bir savol qo'llashimiz uchun hech qanday nima deydi? O'zak yo'q. Shuning uchun do yordamchi fe'lidan foydalanamiz va savol tuzamiz. Do they work hard? Do they work hard? Ular qattiq ishlaydilarmi? You watch television. You watch television. Siz televizor ko'rasiz. Bu yerda ham savol tuzish uchun o'zak yo'q. Shuning uchun do yordamchi fe'lidan foydalanamiz. Do you watch television? Yoki how often do you watch television? How often do you watch television? Qanday vaqtda televizor, qaysi vaqtlarda televizor ko'rasiz ko'pmi, ozmi? Chris works hard. Chris works hard. Chris qattiq ishlaydi. Bu yerda 3-chi shaxs, ya'ni she'ga to'g'ri kelyapti. Works es qo'yilyapti. Savolda do yordamchi fe'li keladi va es ga o'zgaradi. Does Chris work hard? Does Chris work hard? Chris qattiq ishlaydimi? She gets up early. She gets up early. U erta turadi. Gets es qo'yilyapti. Do yordamchi fe'lida ham does ga o'zgaradi. What time does she get up? What time does she get up? Qaysi vaqtda uyg'onadi? Soat nechida uyg'onadi? They worked hard. They worked hard. Ular qattiq ishlagan. Bunda ham hech qanday savol uchun o'zak yo'q. Shuning uchun do yordamchi fe'lini olamiz va zamonga qaraymiz. Zamon qaysi holatda bo'lyapti? O'tgan zamonda qo'llanilyapti va do yordamchi fe'lini olamizda worked emas. Workdagi o'tgan zamon shaklini do ga olsak, did ga o'zgaradi. Va work o'z holida did ga o'zgaradi. Did they work hard? Did they work hard? Ular qattiq ishlaganmidi? You had dinner. You had dinner. Ular nonushta qilib bo'ldi. What did you have for dinner? What did you have for dinner? Nonushta uchun nima bor edi? She got up early.
She got up early. Get ni noto'g'ri fe'l hisoblanadi va o'tgan zamonda got ga o'zgaradi. Bunda ham do yordamchi fe'li did ga o'zgaradi. What time did she get up? What time did she get up? Soat nechada uyg'onadi? Sometimes do is the main verb. Do you do? Did he do? Shunday holatlar bo'ladi. Do'ni ikki marta qo'llashimiz mumkin. Hech qanday bir savoldami, gapdami hech qanday xato bo'lmaydi. Misol uchun I don't do. Men bajarmadim. Shunga o'xshash do'ni ikki marta qo'llashimiz mumkin, lekin bir-biridan farqi bor. Misol uchun I don't do. Men bajarmadim. Bunda I don't bu inkor shaklini yasash uchun do yordamchi fe'lidan foydalanyapmiz. Agar inkor shaklidan foydalanmasak yoki savoldan foydalanmasak I do men bajardim. Endi men bajarmadim demoqchi bo'lsak do yordamchi fe'lidan foydalanamiz va I don't do men bajarmadim savol ham yasamoqchi bo'lsak savol uchun o'zak yo'q. Shuning uchun do yordamchi fe'lidan foydalanamiz va do I do. Do I do? Men bajardimmi? Xuddi shunday holatda qo'llaniladi. Bu ham juda oson. What do you usually do at weekends? What do you usually do at weekends? Haftaning dam olish kunlarida nima bilan shug'ullanasiz odatda? What do you usually do at weekends? What does your brother do? What does your brother do? Akangizning kasbi nima? He works in a bank. He works in a bank. U bankda ishlaydi. I broke my finger last week. I broke my finger last week. O'tgan haftada men barmog'imni sindirib oldim. How did you do that? How did you do that? Qanday bunday bo'ldi? Qanday sindirib olding? Why isn't, why don't? Savollar uchun qo'llaymiz. Where is John? Where is John? John qayerda? Why isn't he here? Why isn't he here? Nima uchun bu yerda emas? Why can't Paula come to the meeting tomorrow? Why can't Paula come to the meeting tomorrow? Nima uchun ertaga uchrashuvga, meetingga Paula kelmaydi? Why didn't you phone me last night? Why didn't you phone me last night? Nimaga kecha tunda menga qo'ng'iroq qilmading? Bugungi mavzuyimiz shulardan iborat. Xudo xohlasa ancha samarali va foydali bo'ldi degan umiddaman. Mavzular juda ham oson, savol shaklini yasash yoki inkor shaklini yasash bular juda ham oson. Hammasiga misollar va strukturalar bilan tushunarli bo'ldi xudo xohlasa. Ancha samarali bo'ladi deb o'ylamaslar uchun videolarimiz yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike, fikr va takliflaringiz bo'lsa kommentariyada yozib qoldiringlar. Agar tushunmagan bo'lsanglar, videoni boshdan tomosha qilinglar. Agar bir qiyinroq bir tushunmaydigan joyi bo'lsa, Telegram manzilimizga murojaat qilishingiz mumkin yoki bo'lmasan kommentariyada o'zi fikringizni, o'sha tushunmagan jihatlaringizni yozib qoldirsanglar, qo'ldan kelgancha tushuntirishga harakat qilamiz. Xudo xohlasa, o'tgan vaqtinglar unumli bo'ldi deb o'ylayman. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.